биринчи deep cleanserда yuzingizni kosmetikalarni artib olasiz. Yuzingizga surganingizdan keyin massaj qilasiz. Charchoqqa shu 24 soat ertalabdan kechqurungacha turgan BB kremlaringizni hammasini bu artib chiqarib yuboradi. Endi massaj qilsangiz yuzingiz ham uyqudan turganday bo'ladi. Keyin mana bu sovunda yuva olasiz. Yuz sovunda yuvasiz. Bu yuz sovunini qo'ltig'ingizni, terisini, oyog'ingizda mana bunaqa hidli kelib terlashlarni ham ishlatsangiz bo'ladi. Umuman cho'milsangiz ham bo'ladi. Yozdagi teri umuman yo'qotadi. Odamni tabiiy badanidagi hidini yo'qotadi. Bunisi kirlarni chiqaradi. Yuzingizga surganingizdan keyin bir 2 minutdan keyin massaj qilsangiz, kirlar o'z-o'zidan chiqib ketadi. Faqat kirni o'zi chiqadi. Yuzingiz qoladi. Chunki bunda umuman boshqa narsa yo'qligi uchun faqat kirni o'zi chiqadi. Masalan, bir gramcha yuzingizga BB krem surasiz, xuddi o'sha BB kremni keyin changda ishlaganingizda changi o'zini kiri chiqadi. Boshqa narsa chiqmaydi. Keyin men buni yuzingizga oziqlantiruvchi krem surganingizdan keyin fill of mask, maskani surasiz, 4-5 minut qurigandan keyin xohlang o'sha maskani yechkingiz kelmasa birga uxlang. Xohlang olib tashlab uxlang. Birga uxlasangiz ham ertalab tursangiz yostig'ingiz qanaqa material bo'lishidan qat'i nazar tushib ketadi ertalab, qurib tushib ketadi. Materiallarga yopishmaydigan qilib ishlab chiqarilgan. Odatda yostiqda ham yopishib qolmaydi. Hozir yopishishi mumkin. Zivachkaga o'xshagan emas. Ko'chirsa ko'chadi. O'zi ko'chib ketadi materialdan tashqari. Juda ham yaxshi. Endi hozir biz mana buni birgalikda ishlatamiz yuzimizga. Mana ham ishlataman.